Falokat! Assalomu alaykum dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Ayol men deyman. Men dadasi. Salyonning salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Forillatmasdan hech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tirsan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama kuchuk, chapillamay. O'qishdan nimaga tur olding? Uxlab qolibman. Almashtir. Sen nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon shuni stulchi ko'tarib kelibdi. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jilyapman. Qayda juribsan? Bola jig'lay yotibdi-ku. Lala ko'tayliklar olib keldim. Nima edi u? Bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki o'zim marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. Papalam, seni taktın geldik nam. Gelek dedik de, vazildi bayom. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? O'la yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'yman, muklasan! Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.